سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما طالبا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا رحم الرحمين. أما بعد، شرح عمدة المرأة كتاب درس مزدوم الترمس. خب حديثنا قلنا ديجان باش خبر فايدة لرغة تختبر تديان بسيك الحسنات يذهبن السيئات يخش لكلار يمان لكلار يكفارت بولشا إن بو أمومي ترزده رسول الله صلى الله عليه وسلم عين صدقة يتعرب قلدلر ayoldan sodir bo'ladigan o'sha eriga bo'lgan noshukrligi yoki ko'p la'nat aytishi va hokazo mana shu gunohlarga kafarat bo'lish maqsadida sadaqa qilishga targ'ib qildilar. Bundan umumiy ma'noda nima tushunamiz? Oyatda kelgandek innal hasanat yuzibna sayyiat yaxshiliklar yomonliklarni kafarat bo'ladi. Va hadisda kelgandek atbi sayyiat al hasanata tamhuha yomonlikni ortidan yaxshilik qilgin uni kechki nima o'chirib yuboradi deyildi. Demak, doim bir gunoh qildingizmi? O'sha gunohni yuvishni yo'llardan biri orqasidan yaxshilik qilish. Qanaqa yaxshilik bo'lishidan qat'iy nazar. Sadaqa shulardan bittasi. La ilaha illalloh masalan, tavhid kalimasi bu afzal zikrlardan, namoz o'qish va hokazo boshqa-boshqa. Ayni shu gunohni yuvish maqsadida qilinsa, yana ham yaxshiroq. Ulamolar hadisdan olinadigan foydalardan biri deyishadi. La'nat aytish ma'siyat harom ekanligi. La'nat aytish harom ekanligi. Hadisda ochiq gunoh kabira ekanligi kelmadi. La'nat aytish gunoh kabira ekanligi kelmadi. Lekin tuksirnal la'na deyildi. La'natni ko'p aytasizlar deyildi. Was-sagiratu idza uksirat sarat kabiratan. Mabodo la'nat aytish bu gunoh kabira emas, harom amal degan taqdirda ham agar bunga odatlanib qayta-qayta la'nat aytish, ko'p la'nat aytish bilan inson gunoh kabiraga tushib qoladi, chunki sag'ira gunohni davom etish bilan inson gunoh kabira qilgan bo'ladi. Bu qoida. Ida uksirat sarat kabira. Gunoh sag'irani davom bo'lish uni kabiraga aylantiradi, gunoh kabiraga aylantiradi. Masalan, o'sha sigaret chekishda ham gunoh kabira emas, harom amal degan taqdirda ham doim sigaret chekib yurish bilan shu sag'irani qayta-qayta qilish bilan ham nimaga aylanadi deymiz? Gunoh kabiraga aylanadi va hokazo. Xullas tuksirnal la'n, mana shu la'natni ko'p aytish bilan nimaga aylanadi? Gunoh kabiraga aylanadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam boshqa bir hadisda la'nul mu'min ka qatlihi. Mu'min kishini la'natlash uni qatl qilish bilan barobar dedilar. Xullas ulamolar ittifoq qilishgan, muayyan bir kishini la'natlab bo'lmaydi. Muayyan kishini la'natlab bo'lmaydi. Musulmon bo'lsa, musulmon kishi, muayyan bir musulmon kishini la'natlab bo'lmaydi. Chunki la'nat aytish degani go'yoki senga la'nat bu Allohni la'nati bo'lsin degani, Alloh taolo o'z rahmatidan seni uzoqlashtirsin deb duo ibodat qilgandek bo'lasiz. Alloh taoloning rahmatidan uzoqlashishni so'ragan bo'lasiz. Muayyan bir musulmonga qarab la'nat aytilmaydi. Imom Navoiy rahimahulloh aytadilarki, la yajuzu la'nu ahadin bi'aynihi. Muayyan kishini la'natlab bo'lmaydi, musulman kana aw kafiran aw dabbatan deydi. Xoh musulmon bo'lsin, xoh kofir bo'lsin, xoh hayvon bo'lsin. La'nat aytib bo'lmaydi, deyapti. Muayyan bir hayvonga, masalan, ba'zilar eshagi yurmasa, boshqa qilsa, la'nati deydi yoki senga la'nat bo'lsin deydi, boshqa va hokazo, Allohning la'nati bo'lsin deb muayyan bir nimani ham, hatto hayvonni ham la'nat aytilmaydi, deyapti. Keyin so'zining davomida aytadiki, illa man alimna bi nassin shar'iyyin annahu mata 'ala al-kufri. Ochiq kufrda ketganligi dalil bilan sobit bo'lgan kishilarni la'natlasa bo'ladi. كأبي جهل وإبليس مثلا أبو جهل يا الله لعنته بوسن ديسيس يوكي إبليس لعنه الله ديسيس إبليس دبتروب شيطان دبتروب ونه يا الله لعنته بوسن ديسيس وكفر دي كان لقي أتشق قرآن بلا صابت وقام بلا عنده لعنة لسيس بلا ديبت چونكي والله رحمة يراخ كان لقي وعنق دليل بلا صابت وقام ونقى لعنة هيتشتم وعما يو ديبت أما اللعن بالوصف فليس بحرام أما صفات بلا لعنة لش بحرام ماس ما دي يعني صفات بلان لعنتلاش يعني النبي صلى الله عليه وسلم لعن الله آكل الربا وموكله دي يعني بصلر
riboni yegan odamga ham yedirganga ham Allohning la'nati bo'lsin degan bo'lsa. Mana shu umumiy tarzda ribo yeganlarga Allohning la'nati bo'lsin, ribo yedirganlarga Alloh la'nati bo'lsin deb ayta olasiz sifat bilan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek. Lekin ribo bilan shug'ullanib turgan muayyan kishiga senga Alloh la'nat bo'lsin deb aytib bo'lmaydi. Agar kishi ribo yeyotgan bo'lsa, shu hadisga daxil bo'lsa ham, ya'ni zohirda shu daxil hadis aytilgan amalni qilayotgan bo'lsa ham, o'sha odamga qarab turib senga Alloh la'nat bo'lsin deb bo'lmaydi. Umumiy tarzda ribo yeyuvchilarga Alloh la'nat bo'lsin deyiladi. Chunki muayyan kishiga la'nat aytish uchun shartlari topilishi kerak. Bu shartlarni masalan o'rganib chiqmay turib inson muayyan kishiga tatbiq qilsa, o'sha hadisdagi hukm bu kishiga nisbatan tushmasligi mumkin. Masalan deylik o'sha ribo bilan shug'ullanayotgan bitta odamga hadisdagi hadisdan hukmni olib turib senga Alloh la'nati bo'lsin desangiz, Allohni la'natga bu haqli bo'lmay chiqishi mumkin Allohning nazarida. Masalan o'sha hukmni bilmaganligi uchun, shuni riboligini bilmasdan qilayotganligi uchun Alloh taolo unga o'sha la'natga bu sazovor bo'lmagan odamga siz la'nat aytayotgan bo'lib qolasiz. Va bunga dalil Nabiy sallallohu alayhi vasallam aroq masalasida 10 ta kishini la'natladilarmi? Ichganini ham, uni sotganini ham, sotib olganini ham, ko'tarib olib berganini ham, xullas aroq tayyorlashda masalan siqib tayyorlaganini ham 10 ta kishini la'natlaganlar. Himor deb laqablangan bir sahoba aroq ko'p aroq ichardi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldiga olib kelinardi. Shunda sahobalardan biri la'nat aytib uncha ko'p olib kelinmasa bu qayta-qayta ichib shu Rasulullohning oldiga olib kelinadi deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar: "La tal'anhu" dedilar. Uni la'natlamagin. Alloh va Rasulini yaxshi ko'radi deb bilaman dedilar. Qarang, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari aroq ichganini la'natlamadilarmi? Lekin muayyan kishiga kelganda la'natlama dedilar. Chunki muayyan kishiga kelganda nima qilmaslik kerak, shoshmaslik kerak bo'ladi. Hozir Imom Navoiy ham aytayapti. Umumiy tarzda aytavering, ribo yeyuvchilarga, aroqxo'rlarga hadisda kelgan bo'lsa, dalillarda kelgan bo'lsa, sifat bilan mana shu sifatdagilarga Allohning la'nati bo'lsin deb ayta olasiz. Kofirlarga Allohning la'nati bo'lsin, zolimlarga Allohning la'nati bo'lsin. Ala la'natullohi ala zolimin. Zolimlarga Allohning la'nati bo'lsin deb ayta olasiz. Lekin ma'lum bir zulm qilayotgan kishiga senga Allohning la'nati bo'lsin deb ayta olmaymiz. Demak, bu yerda shu ayollarni tuksirna la'na la'nat deb aytaslar deyapti. Ba'zilar shu o'rganib qolgan, padaringa la'nat degan so'zni ikkita gapini birida farzandlarini urushsa ham boshqa qilsa ham padaringa la'nat deb la'natda yana bitta xatarli joylardan biri u la'natga haqli bo'lmasa sizga o'zingizga kelib tegadi. Demak inson tilini tiyish kerak bo'ladi. Xo'p, hadisdan olinadigan foydalardan yana biri ayol kishini eriga noshukurlik qilishi, erini qilgan yaxshiligiga nonko'rlik qilishi bu gunoh kabiralardan deyishadi ulamolar. Imom Navoiy aytadilarki, fihi anna kufran al-ashir wal ihsan min al-kaba'ir. Eriga nonko'r bo'lish, yaxshiligini qilgan yaxshiliklarga nonko'r bo'lish bu gunoh kabiralardan. Fa inna at-tawa'uda bin-nar min alamati kawn al-ma'siyati kabira. Chunki biron bir gunohga do'zax o'ti bo'ladi yoki do'zaxga haqli bo'ladi deb kelgan bo'lsa, jazo sifatida. Bu o'sha ma'siyatni gunoh kabira ekanligini alomati. Ya'ni hozir gunoh oddiy gunoh bilan gunoh kabirani qanday ajratib olamiz? Uni o'zini nimasi bor? Ulamolar aytgan qoidasi bor. O'sha qoidaga tushsa, demak gunoh kabira ekan deyiladi. Shu qoidalardan biri, ya'ni o'sha ulamolar aytgan qoida gunoh kabira bilan oddiy gunohning orasini, sag'ira bilan kabirani orasini ajratadigan qoida. Agar dunyoda bir had qoyim qilinganligi kelsa, kim mana shu gunohni qilsa, dunyoda had qoyim qilinadi. Masalan, o'g'rilik qilishga qo'l kesilish kelgan, aroq ichganga darrov urilish kelgan va hokazo. Demak, bular dunyoda bir had, bir jazo qo'llanishligi kelgan bo'lsa, muayyan bir ma'siyatga, demak bu gunoh kabiraligini bildiradi. Yoki oxiratda biron bir azob bo'ladi deyilgan bo'lsa, va'da qilingan bo'lsa, yoki Allohning la'nati, Rasulullohning la'nati bo'lsin deyilgan bo'lsa, yoki Alloh g'azab qiladi, yoki Rasululloh g'azab qiladi deyilgan bo'lsa va hokazo. Mana shu ishlar kabira ekanligini belgisi. Shulardan bittasi do'zaxda ayni bitta ma'siyatga do'zaxga kirishiga sabab bo'ladi yoki do'zaxda azoblanishga sabab bo'ladi deyilgan bo'lsa, hozir bu yerda sizlarni do'zax ahlini aksari ayollar ekanligi menga ko'rsatildi deganlardan keyin sababi sifatida nima sababdan deganlarda o'sha erga nonko'r bo'lish dedilar. Va la'natni ko'p aytish dedilar. Demak, bu la'natni ko'p aytish erga nonko'r bo'lish gunoh kabira ekanligiga dalil. Masalan, falon ishni qilmanglar degan bo'lsa, Alloh qaytargan bo'lsa, yoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qaytargan bo'lsa, bo'ldi. Shuni o'zi ham bu gunoh, bu ma'siyat, bu harom deyiladi. Lekin gunoh kabira deb aytishimiz uchun shu gunohni o'ziga nafaqat qilmanglar degan, balki qabrda azob bo'ladi yoki do'zaxda bir azob bo'ladi deb tahdid qilingan bo'lsa,
مثلا تحكمشلي خيان كشي قبر ده عذاب لانش كيان دمك معين بر عذاب كلي يبتمه بعد أقلني يبتمه بين جناح كبيرة كان لجنة علامته شو شن باش قبر حديثك يجندك لو أحسنت إلى إحداهن الدهر كله لقالت ما رأيت منك خيرا قط يعني مش أيوة كشن ما نكر لجنة صفات لب حديثك إلى ذكي أمور بوي بيت أيوة يحشلي قصيزو أيوة لزيا بر كلش ما يخوان يزد برار ما تيحشلي كمودين دبترات خلاص وش ما رأيت منك خيرا قط سيز شو سجتك بر بركة طب ما دم ديده باش ليده فز بتون أمور مثلا يحشلي خيام وسيزم مشت كلش ما يخوان بيته ما شو ندب عيت ورشلاره من شو نكر لجت بيت أنا ما كورنش ديلي يبت حديثه أبوه جناح كبيرة ديلي يبت لكن بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عيتشلارنا شو إكتا نما صبر إكتا سبب بلوش ممكن ديشاد علماء الله برنس أول أمر عيال كش شو أزنه بمنش علاج بارج نالشتان ناشكر لكلشتان تيلش شو أزنه أمنا والش إكنش دان إركك كش جهام منا شو صفات عيت بقول يبتكي هو عيال طبيعة بار نرسا هو بعد شو نخنرسا كورسيز حبيتين بس وصلت كيف قابت ده دي السنة خلاص مش بعد صبر خلاص كده يعني بردانه كنون كل اللي خليه يكتب جزاء كل أشكال يكشي ورنوز ده جواب بيرش كيوت ماستان يعني صبر خلاص كده يقوله ده شو كله عن طبيعة بارك يعني اليوم رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر بيرده ويوم إركي لأن ما قال كم صبر خلاص كده ونداش باردك يعني حديثه شو نون كل بولشتن قرقبة ثابت من قيس بن شماس عيالر يا رسول الله شميما يعني ثابت بن قيس نه دينه ده نه خلقه ده برام بر عيبي تقنيما ده عيبي يوخ ده لكني أخاف الكفر ده لكن كفردان قرقما ما ده يعني كفردان قرقما شو نهان كرلكتان قرقما يحش كرما جان لغي اوچن حقنا عدا قلام اصلا خيان يحش لك لغي نهان كرلشتان قرقما ده شو چون خلق تلاب قل دلر رسول الله صلى الله عليه وسلم بيرجع محرن قيتار بير سامن دلر ها ده يندر من ده بمسا بير محرن دلر محرن بيرجع نكين جوابını verirler. Şimdi hemen nimeden korkup akhaful kufra şundan köylü kufra korkamayan. Değil mi? Şu günah kabirege çüşüp kalmayı edip durun. Kulu etelabkı gelinirken. Hadisinde alınadığı faydalardan biri ulamalar yetişken Zekeriya el-Ansari Minhatul Bari kitabı da etedik ki hadisinde alınadığı faydalardan biri huduruhunne mecami ar-rical lakin bin zi'alihinne bin izalihinne anhunne khawfel fitne deyipti. Yani erkeğiyle bilen ayollar aralashib o'tirmaslik kerakligiga go'yoki bu hadis ham dalil bo'ladi. Ya'ni hayit namoziga kelgan paytda erkak ayol hammasi bir joyda o'tirmaganlarda ayollarni oldidan o'tib qoldilar deyapti hadisdagi. Demak, ayollar o'zlarini alohida o'qiydigan joyi bo'lgan. Rasululloh ayollar tarafiga o'tib, alohida ularga keyin ba'zi nasihat qilganlar. Shuning uchun aytayaptiki, ayollar erkaklar jamlangan joyga ayollar hozir bo'lishi mumkin, lekin bin izalihin anhunna khawfal fitna, fitna xavfi bo'lganligi sababli ulardan ajralib alohida bo'lib turishadi ular. Yani ayollar uchun alohida o'rin ajratilishi kerak bo'ladi. O'tgan darsimizda aytganimizdek, hatto ilm majlislarida ham ayollar kelib, bizga alohida nima ajratib bering deyildi. Bu ham ayni shu fitnaga tushib qolmaslik uchun. Hadisdan olinadigan yana bitta foyda Ibn Battol Buxoriyning sahihiga yozgan sharhida aytadilarki, "Fihi shafa'atu lil masakin va g'ayrihim an yas'ala lahum." Miskinlarga, faqirlarga bir yordam qilvaringlar deb oraga tushgan kishi birovlardan bir narsa so'raganga kirib qoladimi yoki yo'qmi? Masalan, maxluqlardan bir narsa so'rashdan qaytarilganmiz. Xo'p, o'zimiz uchun so'rasak, shu hadislarning ostiga daxil bo'lib qolinadi. Bo'lib ham so'rash joiz bo'lmagan o'rinda birovdan bir narsa so'rashlik qaytarilgan. Bu narsa qoralangan. Lekin birov uchun so'rab bersangizchi, falonchiga bir yordam qoraylik yoki yordam qoraylar deyilsa, joizmi desa, mana shu hadisni ba'zi ulamolar fihi shafa'a lil masakin va g'ayrihim an yas'al lahum. Bir oraga tushib berib masalan, imkoni bor odamlarga borib, shu yordam qilvaringlar desa, bu joizligi olinadi. Va fihi hujjatun ala man kariha su'ala li ghayrihi. Birov uchun bu ham so'ramaslik kerak deganlarga qarshi hujjat bor deyapti. Lekin bu yerdagi hujjat ham ochiq emas. Chunki sadaqa qilinglar deb nima qilinyapti? Umumiy sadaqaga targ'ib qilyapti, ibodatga targ'ib qilyapti. Ya'ni ma'lum bir miskinni yordam qilvaringlar deb so'raverilmayapti. Lekin umumiy tarzda sadaqaga chaqirilyapti. Xuddi namoz o'qinglar, roza tutinglar deganda sadaqa beringlar deyilyapti. Ayni muayyan kishiga shafaat chiqib berilmayapti. Xullas, ba'zi ulamolar hatto birovga bo'lsa ham oraga tushmagan afzal degan nimalarni aytishgan. Lekin bu baribir insonni o'ziga so'ragandek bo'lmaydi. Xullas, mana shunda ham ulamolar dalil qilishgan ekan. Ba'zi ulamolar miskinlarning orasiga tushib berib sadaqa qilishga
صفحات كبيرة شيك جايز لي جان. ويانا حديثنا قلنا ديانا بالتفايدة محلب أيت كان كنلر أن على الخطيب في العيدين أن يفرد النساء باللقاء لهن والموعظة. يعني حيث تخطبق لي كإمام أيال لرجع هم على هذا لما خطبة سعر أسدا ولرجع تيجش لي موضوع لرجع تختار وتشكري بولاده. إند مثلا حاضر جبهتة ميكروفون أرقى لهم لما اشتلاده يركيلر يقل لك خطبة إذا أيال لرجع طرف كام اشتلاديهم بسا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوسف على هذا ولا أنا أرضي كلب يعبرش حاجة تيوك لكن ما دام كعمومي خطبة خلي أبتما خطبة إلى جبارته أبو بولو بام حيت خطبة بريل ده كم ارتحيت وقل هذا عادة الجمعة جام يغل مجا مؤمن لا يغل هذا مؤمن لا يغل هذا مثلا خطبة حيت خطبة هذا شو نشون إلى جبارة شا جميع تجي حما طبقة لرجع تعرف لي بولادي جام موضوع لرجع وقت بيوش كريج مهم لرجع إيش قال عن أزجة أيال عن أزجة تعرف لي أجر ياش بول لرجع تعرف لي بولام برموزو لكن مسؤول لرجع هكذا يعني عمومي خب ما خودش کرده که عینش ایا الله مثلا اصلا میاد و چشکری لیگه دلیل بولاده دیش کن. خب این در حدیث تا که اساسی مساله لردن بره شو ایا کسی نه دین و عقل داره نقصان لیک مساله است ده بعض داره اعتراض بلد رشده. من شو حدیث که اعتراض بلد رشده. شنی چن اساسی سرلا حنده مدب کوید مؤلف الله و رسولانی گپیگه تسلیم بولش که دائم özünüzü nəfsinizdə boyusundurun dedi. Heç qaçan aqlınızda nə qəmin mezon qoymayın. Allah və Rasulun kəlamını ölçəşkə aqlınızga hesab görüb, "Ey bu aqlığa doğru kəməyibdi." deyib onu radd qılışka şaşmayın. Daim təslim olun deyibdi. Daim təslim olun deyilibdi. Həqiqətən mana bu hadisə tana yetkizənlər var. Qanday qılıb ayol kişinin aqlında nöqsan bölüşü mümkün? Bu Rasulullah sallallahu alayhi ve sellem ayolları təhqirləşməsmi, kamsitməsmi deyişədi. Demek tane yetkiz mahşu oladı. Şunun mukabili de bazıları ise bundan faydalanıp etkenimizdeki ayol kişinin üstten külüş mesela kılıç bu arası da bana hadis teslanı özü akliyle nakıs değilken başka değilken de ağırlığın üstten külüş keşletedir. Uyan bu yan hata değildir. Yani hadis kendi etkiyen bu ise mümin kişi taslim buluş gereği buladı. Hadiste etkilenlerse ki kim bu yerde ayol kişi tane yetkizekken işlerse yok bu yerde. Yani akılda noksanlık var degeni bunu ayıplaş bir tane yetkiziş manası yok bir yerde deyişedi. Huddu bir kişinin Allah-u Teala boyun uzunrağ, bir kişinin kinsel kaltarağ bir yaratken bu ise. O boyu kaltarağ bu gene de neme nüksan var? Azı neme ayıp var onda? Hiç kanak ayıp yok. Ako bu bundan göre uzunrağ iken deseyiz. O kaltarağ bu gene adam yamanladiyiz degeni mi? Yok Allah-u Teala bunu şu uzunrağ bir yarattı. Bu mesela boyu pasrağ iken degeni bilen bir neme bu kagen bu miydi? Onu yamanlayarken bu kamiydi. Bu bar bu gene işte خود بنا الله تعالا باین بلن بنا کنی پس راک بیارت ده گندک بنا الله تعالا عقل نکامل راک بنا کنی ضعیف راک بیارت کن بولیشه بیارده بار نرسه خبر بیاری لیابت ایال کشی دگی بار طبیعت خبر بیاری لیابت ات اون شتن کلش مسار خلش معناس دم از آگز این بنا بعضلر اعتراض بلدرب بر اخت وچسی نال دیگه kızlar کی گنه کن کندالیکلر نکوترب علاچی بیان kızlar کلیب kundaligini ko'rsatib mana hamma fanlardan 5 baho olganmiz. U partani oxirida o'tirgan ikkichilarni ko'rsatib, o'g'illarni ko'rsatib, o'g'il bolalarni ko'rsatib, hadisda ayollardan ko'ra bag'i aqli noqis bo'lganini ko'rmadim deyilyapti. Xo'p biz 5 ga bitirsak, mana kundaligimizda hammasi 5, falonchida hammasi 2 kishi bo'lib nima? Shunda biz nima kam joyimiz bor ulardan? Ustun bo'lsak ustimiz, kam emasmiz deganday qilib اعتراض بلدرگنده استازی هم قراب تروب یا بو حدیث سلرگ ماست دیگه نکن یعنی مشه آیش آنامز خدیچ آنامز دیک ایال الله حق ده ایترگن سلرن اما اقلیل یوگ کن دیگه نکن اقلیل هر ده نقصان لیک ماست اما از اقلیل یوگ کن دیگه نکن خلاص بو حدیث که نمخلی میده اعتراض بلدرل میده اینده اتوار بیرین ایال کشه اقل دیگه نقصان لیک مسئله سده نما سبب تن بیت کورنیشلردن بر نایتلره نبی صلی الله علیه وسلم. یعنی عیال کشنه گواهیگی، یعنی ایرکه کشنه گواهیگی نیارم چه دیدلر. شنیه کره مثلاً مالیایی مسالالرده، یکتا ایرکه کشنه گواهیگی بته دیگه بوسه، عیاللر بوسه که همه دویت ایرکه بیت ایرکه یکتا عیال بولش کری. منابو بیت کورنیشه
Ulamalar içerdi ki, bu fayda tarzı ayetleri yaptı. Ayol kişi, İslam'da beş de halatta erkek kişinin tin yarımında yürüdü. Beş de masalada. Birincisi, hazır ki hadisimizde guvahlik masalası da. Demek guvahlik masalası da bir tek kişinin guvahligini oranına, iki tek ayol guvahligi oranına götürdü. İkincisi miras masalası da. لِذَّكَرَ مِسْلُ حَبْدِ الْاُنْثَيِينَ Erkek kişiye, ayol kişiye verildiği oluştu, iki barabara verildi değildi. Üçüncüsü, diye. Erkek kişinin, Müslüman kişinin öldürüp koysa, yüz tetviye veriliş gerek olsa, diye, diyesi yüz tetviye olsa, ayolunki elli tetviye. Ten yarımı. Üçüncüsü, akika. Dördüncüsü. Yani oğul balaga ikkita qo'y qo'shqar so'yilsa haqiqatda qiz balaga bitta. Beshinchisi qul ozod qilish masalasida deyilgan. Kim bitta qul ozod qilsa, yoki o'zini do'zaxdan ozod qilinadi degan ma'noda va'dalar kelgan hadislarda. Endi cho'rini ozod ikkita cho'rini ozod qilsa o'zini do'zaxdan ozod qilinadi deyilgan. Ya'ni cho'ri masalasida ikkita bo'lsa deb, ya'ni qul ozod qilish bor edi. Demak, merosda shahodat masalasi, aqiqa masalasi, diya masalasi va qul ozod qilish masalasi da shu 5 ta holatda ayol kishi erkak kishini teng yarmida yuradi deyishadi hukm jihatdan. Hammasining hikmati bor. Mana shu hukmlarning hammasida teng yarmi bo'lishligini ham hammasining o'zining hikmati bor. Ba'zilar buni islomdagi adolatsizlik deb talqin qilmoqchi bo'ladi, tani yetkizmoqchi bo'ladi va hokazo. Masalan, bitta oddiy misol. Hech qachon islomda nima yo'q? İslam'da tenglik degan narsa yok, İslam'da adalet degan narsa var. Doğru, mirasını teng qilib bermadi. Bu bilan bu bir xil olat demadi. Lekin İslam'ın taqsimoti adolatli taqsimot deymiz. Nimaga deyilsa, şu ayolga yarım nima berildi? Erkak kishiga beriladigan ulushni yarım beriladigan bo'ldi. Lekin bu aynı adolat deyiladi. Çünkü ayol kişi İslam'da tug'ilgandan boshlab to vafot etguncha boshqa birovning kafolatida bo'ladi. Yani özgü özü sarflaşka büyürülmegen ayol. Atası trik bosa, o ayıge yetip durmuşka bir günce atasını boyunda nafakası. Erge tekkendenkin nafakası erini zimmasıdır. Kup atası yok olsa eke ülkeleri ve hakeza. Şimdi hiç kimi bu megenliği sebeple özünü özü mesela arabasını tartışlı gibi hakeza. Bu nersa mecburlikten bosa, bu mecburlikten böyle yaptığımız. Lekin umumi tarzda ayol kişi özü asrıdı. Etkenimizdik İslam'da bronu kafalatı astıdı. Şey yarımı ham özge berilgan mesela özge işletiş şart bo'lmaydi. Özü nafaqa bir o taraftan kelib turadi. Demek bu adolat deyiladi. Ama erkek kişiye iki hissa ko'proq berishligi çünkü nafaqa erkek kişinin zimmasida. Bu aynı adolat deyiladi. Yani tenglik degan narsa bilan aldaydi ko'pchilik. Mana teng bermayapti dedi. Teng huquqlik va hokazo hech qachon teng bo'lmaydi. O'zlari ham nima qiladi? Uni ojiz ayollarning ojizligini o'zlari ham kerak bo'lgan o'rinda tan oladi. Mana urushlarda ko'ryapmiz, Ukrainaning urushida, boshqasida ham ayollarga, bola chaqalarga nima chiqib ketishga ruxsat beryapti, urushga qodir bo'lgan erkaklarni olib qolyapti. Teng huquqli qolsin bo'lsa erkaklar ham. Nega rioya qilyapsizlar? O'zlar rioya qilyapsizlar, demak, ayollarni chiqarib yuboribdi, erkaklar ham qolyapsizlar. Ha, bu hech qachon teng bo'lmaydi bu. Tenglik, doim tenglikni rioya qilaman desangiz zulm qilib qo'yasiz. 2 yashar bolaga ham, 10 yashar bolaga ham, 20 yashar bolaga ham 20 kilo qop berasizda, mana bu teng deyiladi, ko'tar deyiladi. Qal ko'taradi 2 yashar bola nima ko'tar? 2 yashar bola ko'tariladi, bu ko'tarmaydi hech narsa. Uni ko'tarasiz. Mana bu adolat deyiladi. Ha, 10 yashar bolaga 2 kilo berasiz, manomga kim 20 kilo berasiz, mana bu adolat deyiladi. Demak, har kimning o'ziga munosib berishlik shariat aynı shuni rioya qilgan. Demak, bu yerda hech qanday nima tani yetkazishga o'rin yo'q deyiladi. Shu bilan kifoyalanamiz. Subhanakallohumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة